Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Teala'ya hamdü senalarımız, Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlarımız olsun. Muhterem teletomoşabinler, Ma'rifi Sohbetler Türkümünden birleyetken, kursatuğumuzun navbetteki sonunda sizler bilen uçraşıp durupmuz. Allah Teala bugünkü bo'ladigan bu ko'rsatuvimizni Allah Teala bugünkü bo'ladigan bu ko'rsatuvimizni barchamiz uchun hayırlı, manfaatli bo'lmoqligini o'zi nasibi rozi qilsin. Bugünkü mavzumuz dinimizda ijtimoiy himoyaga e'tibor deb nomlanadi. Bilamizki, İslam dini juda ham bag'ri keng, juda ham yetimparvar muhtojlarga, kambag'allarga qayishlikka targ'ib qilgan. Bu yo'lda ko'plab xayru safxovat, infoq, ihson turlariga mu'min musulmon bandalarini buyurgan. To'yinki jamiyatda yashayotgan turli tabaqadagi insonlar bir-birlariga doimo ko'makchi, yordamchi, ayniqsa jamiyatdagi muhtoj bo'lgan, kambag'al bo'lgan, qiynalgan, nogiron bo'lgan kishilarga hayru sahovat, mehru muruvvat bilan yashamoqliklariga targ'ib qilgan din hisoblanadi. Alhamdulillah bizi yurtimiz mo'min musulmonlari ham mana shunday qadriyatlarni o'zlarining eng ulkan bir qadrlik an'analaridan deb biladilar. Doimo yaxshi yomon kunlarda qo'ni qo'shni bilan, qavmi qarindosh bilan, hattoki yetti yot begonalar bilan hamdardlik, yaxshi kunlarda xursandchilikni birga ulashishlik, baham ko'rishlik bu qadriyatlarimizni eng saralaridan hisoblanadi. Ulug' ayyomlar, hayit kunlarida, mana oldimizda Ramazon kunlari turibdi. Mana bularda doimo bir-birlardan xabar olgan, hayit oshlari ulashgan, qo'ni-qo'shnilar bir-birlarga mehr muruvvatlarini doimo demak in'om qilib kelganlar. Mana shunday bir demak o'zlari uchun ijtimoiy munosabatlarni eng go'zal ko'rinishlarini o'zlarida mujassam qilgan xalqimiz. Bu bizga ajdodlarimizdan, ota-bobolarimizdan qolayotgan bir qadrli ma'naviy meroslarimizdan deb bilamiz. Albatta buni hammasini zamirida, tagida bizning muqaddas dinimiz Islom dinini ta'limotlari yotibdi. Ajdodlarimiz o'zlarini hayotlariga mana shu ta'limotlarni amaliy tarzda singdirganlari bois hozirgacha bu an'analar davom etib kelyapti. Bugun inshaalloh mana shu ko'rsatuvimizda ijtimoiy himoya masalasi dinimizda qanday demak darajaga qo'yilgan va bu borada nima ko'rsatmalar berilgan, mana Alloh taoloning kalomida payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlarida ulug' ajdodlarimizni hayotlarida qanday ishlar bo'lgan, mana shular haqida inshaalloh suhbat qilamiz. Buning uchun mana davramizda ahli ilm ulamolarimiz hozir bo'lib turishibdi. Yonimizda O'zbekiston musulmonlari idorasi qoshidagi fatvo markazining mutaxassislaridan Abduvohid domla Ahmadaliyev, yonlarida Toshkent shahridagi Abu Sahiy masjidining imom xatiblari Ziyoviddin domla Mirsodiqov. Xush kelibsizlar, qadamingizga hasanot. Ziyoviddin domla, keling mana shu hozir aytganimizdek dinimizda ijtimoiy demak ta'minot deymiz, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, muhtojlarga, kambag'allarga yordam ko'rsatish, umuman xayru saxovat, infoq, ihson borasida mana Qur'oni Karimda payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislarida kelgan bir oyat va hadislar ta'limotlari dagi suhbatlarimiz bilan so'zimizni boshlaylik. Ana undan keyin demak sekin-sekin shu mavzuni yana kengroq qamrab olamiz. Marhamat. Rahmat domla. Avvalambor assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. To'g'ri aytasiz, dinimiz insonparvar din, insonlarni yaxshilikka buyuradi, yomonlikka qaytaradi. Hatto dinimiz shunday din ekanki, ijtimoiy himoyaga bo'lgan insonlarga ham bee'tibor qolmasligimizni targ'ib qiladi. Xayr ehson, yaxshilik qil, yomonligidan qayt. Agarchi bir inson sizga yaxshilik
ki manfaati tegmagan bo'lsa ham, hatto shu insonga ham foyda qilishlik, ya'ni qo'llab-quvvatlashlik, yordam berishlik haqida dinimiz ko'rsatma beradi. Alloh taolo o'zining kalomida aytadiki, "Astaizu billah, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun va ma tunfiqu min shay'in fa innalloha bihi alim." Sadaqallohu alazim. Yaxshi ko'rgan narsalaringizdan ehson qilmaganingizcha sira yaxshilikka, jannatga erisha olmaysiz. Qarang. Nimaniki ehson qiladigan bo'lsangiz, albatta uni Alloh ko'ruvchidir. Bu oyat karimaga e'tibor bersak, inson, demak, yaxshi ko'rgan narsasiga erishishlik uchun, demak, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan insonlarni qo'llab-quvvatlash, beva, bechora, faqir, nogironligi bor boshqa fuqarolarni, demak, qo'llab-quvvatlashligi ehson qilish kerak. Ha? Va yana nimaiki ehson qilsangiz, nimaiki amal qiladigan bo'lsangiz, Alloh uni o'zi ko'rib turishligini aytayapti. Alloh o'zi bundan boxabar ekanligi, unga ajr berishligi, o'sha insonni ikkala dunyoda ham kam qilmasligini Alloh o'zini kalomida aytib qo'yibdi-da. Qarang, dinimiz qanday mehribon, insonparvar din. Yana Alloh taolo o'zini kalomida marhamat qiladiki, "Alladina yunfiquna amvalahum billayli wan-nahari sirra va alaniya" فَلَهُمْ عَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ صدق الله العظيم. Alloh taolo Baqara surasida marhamat qiladiki, mol boyliklarini kechayu kunduz pinhonayu oshkora ehson qiladigan kishilar uchun Parvardigori huzurida maxsus mukofotlar tayyordir, muhayyodir. Ularga oxiratda xavf ham bo'lmas va ular tashvishga ham tushmaslar, tashvish ham chekmaslar. Ya'ni bu oyat karimada ham Alloh taolo mana shundoq ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan insonlarni qo'llab-quvvatlagan insonlarga beriladigan mukofot haqida gapirishlik bilan birgalikda yana qarang, ularga oxiratda xavf bo'lmasligi. Demak, o'sha inson oxiratda ham xavf xatar yo'q o'sha insonga. Ham ajr berilyapti, savob berilyapti, yana xavf xatar ham bo'lmaydi. Qiyomat kun tashvish ham bo'lmas ekan. Bo'lmasa qiyomat tashvish qanaqa? Ha? Inson o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoladi. Lekin dunyoda g'animat bilib, mol davlati, o'zining imkoniyatlarini g'animat bilib, boshqalarga eb ko'ra olgan insonga Alloh qarang, mukofot sifatida xavf xatar bo'lmaydi. Hech qanaqa o'sha insonga tashvish bo'lmaydi. Deb marhamat qilyapti. Yana undan tashqari payg'ambarimiz alayhisalom bu xayr saxovat egasi bo'lgan insonlarni qilgan bu xayr saxovati, qilayotgan bu ehsonlari ularni gunohlarini kechirishligiga sabab bo'lishligini ham aytayaptilar. Suv olovini o'chirgani singari insonni qilgan sadaqotlari, ehsonlari uni gunohini o'chiradi. Inson hayot davomida qancha gunohlar qilib yuboradi? Yo bilib, yo bilmasdan, yo e'tibor, yo be'tibor, beparvo bo'lib inson ekamizda, xato kamchilikdan xoli emas ekamizda. Lekin qarang, mana shu qiladigan insonni moliyaviy ibodatlari, qarang, moliyaviy ibodatlari, xayr-saxovatlari, sadaqotlari insonni shuncha qilgan gunohlarini hammasini ketkizib yuvib yuborar ekan. Buni xalqimiz biladi-da. Alhamdulillah, mu'min musulmon xalqimiz bilib, bugungi kunda masjid, madrasa, xodimlari, talib ilmlar, bog'cha, maktablarni qo'llab-quvvatlagan, ta'mirlash ishlarida yordam bergan fuqarolarimiz juda ham ko'p. Maqsad nima maqsad? Shuncha mol davlat topib, shu topgan mol davlatlarini xarajat qilishlikdan maqsad nima? Maqsad mana shu Alloh taolaning ajri, savob. Qolaversa, ijtimoiy ko'makka muhtoj bo'lgan fuqaroni qo'llab-quvvatlasa, o'sha ham oilasi bilan duo qiladi. To'g'rimi? Allohim baraka ber deydi. Allohim otasiga rahmat deydi, onasiga rahmat deydi, moliga baraka ber deydi, balolardan asra deydi. Ha, mo'minni mo'minga qilgan duosi ijobat, payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar-ku. Aynasi g'oyibona qilingan ijobat, duolar ijobat. Mana shu inson bugun kungacha kam bo'lmaganda, bugun kungacha xayr-saxovat qilishyapti insonlar, fuqarolarimiz, Alloh taolo ularga fayz beryapti, barakat beryapti. Ayniqsa endi domla, mana Ramazon oylariga ham yaqin qoldik biz. Ramazon oylarida qilingan amallar, Ramazon oylarida qilingan amallar o'ta savobi ko'p, fazilatga to'la, barakotga to'la amal bo'lar ekan. Chunki bu oyni o'zi shunaqa oy. Salmon Forsiy radhiyallohu anhu rivoyat qilib shunday dedilar. Shabon oyining oxirgi kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizlarga xutba o'qib,
hutba o'qib shunday dedilar. Ey odamlar, sizlarga eng ulug' va barakotli oy soya solib kelmoqda. U oyda bir kecha borki, u bir kecha ming oydan afzaldir. Alloh taolo bu oyda kunduzlari roza tutishni farz qildi, kechalari namoz o'qishni esa nafil qildi. U oyda kim biror bir nafil amalni qilsa, boshqa oylarda xuddi farz amalni qilgan bilan barobar. Bu oyda kim bir farz amalni ado etadigan bo'lsa, Ramazon oyidan boshqa oylarda 70 ta farz amalini qilgan ajrini oladi. Dedilar. Bu oy sabr oyi. Bu oy sabr oyi. Sabrning mukofoti esa jannatdir. U oy xayr saxovat ulashadigan oy. U oyda mu'minning rizqi ziyoda bo'ladi. Kim u oyda birorta ro'zadorga iftorlik qilib bersa, Alloh uni gunohini kechiradi va do'zoxdan ozod bo'ladi. Shuningdek, unga ham ro'zadorlarga berilgan ajr mukofotlardan kamaytirilmasdan iftorlik qilgan insonga ham ajr mukofotlar beriladi, dedilar. Shunda dedilar Salmon Forsiy radhiyallohu anhu, "Yo Rasululloh", dedik. "Ey Allohning rasuli, biz hammamiz ham ro'zadorga iftorlik qilib bera olmaymiz-ku", dedik. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom Alloh taolo bu savobni ro'zadorga bir qultum sut yoki bitta xurmo yoki bo'lmasa bir xoplam suv bilan iftorlik qilib berganga ham shu savobni beradi, dedilar. So'ng kimki ro'zadorni qornini to'ydirsa, Alloh taolo qiyomat kuni uni havzi Kavsardan bir qultum suv ichtiradi. To jannatga kirgunga qadar bu inson chanqamaydi. Ramazon oyini avvalgi 10 kunligi rahmat 10 kunlik, o'rtadagi 10 kunlik mag'firat 10 kunlik, oxirgi 10 kunlik esa do'zoxdan ozod bo'lish 10 kunligi deb marhamat qildilar. So'ng aytdilarki, kimiki bu oyda xodimlariga yengillik yaratsa, Alloh taolo uni gunohini kechiradi hamda do'zoxdan ozod qiladi deb marhamat qildilar, dedilar. Mana bundan ham ko'rinib turibdiki, bu Ramazon oyi nechog'lik fazilat, barakot oyi. Birgina nafil ibodat. Nafil ibodat nima? Qilmasa gunoh yo'q bo'lgan ibodat. Mana shu nafil ibodatni Ramazon oyida ado etadigan bo'lsa, demak boshqa oylarda qilingan farz ibodatini savobi berilsa. Undan tashqari bir qultum sut bilanmi, suv bilanmi, bir dona xurmo bilanmi saxovat ishlarini qilsa, qancha-qancha ajrlar bo'lishligi payg'ambarimiz alayhissalomni demak hadislardan ko'rinib turibdi. Insonni gunohiga kafforat bo'lishligi va o'sha inson ro'zador insonga qancha savob berilsa, bunga ham o'sha savoblar berilishligini payg'ambarimiz alayhissalom marhamat qildilar. Yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni saxovatlari haqida rivoyat qilishadi. Payg'ambarimiz alayhissalomning saxovatlari haqida gapirishadi. Yana payg'ambarimiz alayhissalomning saxovatlari haqida, ayniqsa Ramazon oyidagi qilgan saxovatlari haqida sahobai kiromlar aytishadi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilarki, payg'ambarimiz alayhissalom odamlarning eng saxiylari edilar. Ramazon kirmasalarda, kirmasa-da Ramazon oyi bo'lmasa-da payg'ambarimiz alayhissalom saxovatda tengi yo'q inson edilar. Ammo Ramazon oyi kirsa payg'ambarimiz alayhissalomning saxovatlari yana ham oshar edi. Payg'ambarimiz alayhissalom yaxshilikda yomg'irli shamoldan ham ko'ra saxiyroq bo'lar edilar, deb marhamat qilgan ekanlar. Endi yomg'irli shamoldan ko'ra saxovat, saxiy bo'lishlik qanaqa? Masalan, yomg'ir yoqqanda yomg'irdan hamma narsa barobar foyda oladi. Ayniqsa yomg'ir agar shamolli bo'ladigan bo'lsa, panada qolib ketgan joylarga ham yomg'ir kelib, demak, o'sha yomg'ir ham shamolli yomg'irdan o'sha joylar ham foyda olar ekanda. Payg'ambarimiz alayhissalomning saxovati mana shunaqa edi. Nafaqat yomg'irga o'xshagan, balki shamolli yomg'irga o'xshagandan ham ko'ra payg'ambarimiz alayhissalomni demak saxovatlari tegmagan. Payg'ambarimiz alayhissalomning saxovatlaridan bahramand bo'lmagan inson qolmasdi. Payg'ambarimiz alayhissalom shundoq bo'lganlarda, endi payg'ambarimiz alayhissalom, sahobai kiromlar, tobi'in, tabi'a tobi'inlar bu narsalarni juda ham saxovat ishlarida pesh bo'lishgan. Hattoki Ramazon oylarida narx-navo tojirlar narx-navolarini tushirishar ekan. Ayniqsa
oziq-ovqat bilan tijorat qiladigan tojirlar mana shu Ramazon oylarida toyinki fuqarolarga yengil bo'lsin, oson bo'lsin, qiynalib qolmasin, kimda bor, kimda yo'q, to'g'rimi? Qarang, narx-navoni tushirib, qo'ldan kelgancha mana shu yo'l bilan bo'lsa ham, u saxovatdan tashqari, xayr ehsondan tashqari, mana shu o'zlarining ishlarida boshqalarga yengillik qilib ham, demak, yordam qo'lini cho'zishar ekan. Endi agarda inson mana shunaqa qo'lidan yordam kelmasa, deylik, bir insonga yordam berishga imkoniyati yo'q bo'lsa, demak, o'sha inson yaxshilik qilsin. Yaxshilik qilish, og'irni yengil qilish, masalan, har bir insonning qo'lidan keladi. Deylik, bir keksa odam mashina yo'ldan o'tmoqchi, yoki qo'lida bir yuki bor, uni o'tkazib qo'yib, deylik, yukini yordam berish, ko'tarishga yordam berish, mana shu ishlar ham saxovat ishlari. Yo'yinki bo'lmasa, buni ham eplolmaydigan bo'lsa, yomonlik qilmasin. Yuqorida o'zingiz aytdingiz, mana yomonlik qilmasin. Uni mendan keyin aytdingiz, aytishmasam. Yomonlik qilmasin. Yomonlikni qilmaslikni o'zi ham bu sadaqot, yaxshilik bu. Hatto kulib tabassum qilishlikni ham, sadaqat o'rnida bo'lishligini payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar. Yana payg'ambarimiz alayhissalom nafaqat aytganlar, balkim o'zlar ham uni ko'rsatib berganlar. Payg'ambarimiz alayhissalom ilk payg'ambarlik vaqtlari Makka'dan chekaroqda bir yoshi bir joyga borgan keksa ayol Makka shahriga kelib, bozorga kelib bozorlik qildi. Qo'llarida ko'p yuklari bor, uylariga borish kerak, keksa yoshga ko'tarib borishlik og'irlik qilar edi. Ana undan yordam so'radi, yordam bo'lmadi. Bundan yordam so'radi, yordam tegmadi. Oxiri nima qilishlarini bilmay o'ylanib turganda, bir yoshlar, o'rta yoshlik bir yigit kelib, shundoq qo'llaridan yuklarini olib, Makka chekida qo'llaridan shundoq yuklarini olib, Makka shahrini chekasidagi bo'lgan uylarga eltib qo'yadi. So'ng haligi yosh keksa ayol xursand bo'lib, "Ey bolam, endi sizni nima bilan bir rag'batlantirib, tashakkurimni, xursandchiligimni bildirsam, izhor qilsam ekan, beray desam pulim ham yo'q. Mayli, yoshim keksa bir nasihat qilaman. Mana shu bergan sizga yaxshi narsam bo'lsin" degan ma'noda payg'ambarimiz degan ma'noda Makkada Muhammad ismli bir yigit chiqqan. U insonlarga boshqa bir dinni targ'ib qilib, insonlarni o'sha yangi chiqqan diniga chaqiryapti. Sira e'tibor bermang, aldanmang. Ergashib yurmang. U odamlarni aldab, o'zi yolg'onchi, o'zi sehrgar, mana shundan ogoh bo'ling, deb haligi yosh yigit, yoshi o'rta yigitga o'zlaridan bir yaxshilik sifatida nasihat qilgan paytlarida haligi yigit o'sha aytilgan Muhammad men bo'laman dedilar. O'sha inson payg'ambarimiz alayhissalom bo'ladilar. Haligi bu gapni gapirgan ayol aqli lol qolib, hayron qolib, nima qilishni bilmasdan juda ham bir xijolatda qo'llari bilan quloqlariga, o'zlarini quloqlariga ishora qilib, mana shu quloqlarim bilan eshitgan Muhammad siz bo'ladigan bo'lsangiz, men sizga iymon keltirdim dedilar. La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deb musulmon bo'ldilar. Qarang, inson qo'lidan nima yaxshilik keladigan bo'lsa, o'sha yaxshilikni ayamasin ekan. Qo'lidan shu payg'ambarimiz alayhissalomning birgina bir odatlari, xulqlaridan bo'lgan mana shu xulqni o'zi bilan insonlarni qanday qalbini bir bog'ga aylantirishlik mumkin ekan. Insonlar har birimiz mana shu shariatimizni ko'rsatmalariga amal qilib hayot kechiradigan bo'lsak, bir-birlarimizga haqqimizga duo bo'ladi. Hamma bir-birlardan xursand bo'ladi. Allohning rahmati, barakoti mana shunda ekanda. Bugungi kunda ba'zi bir insonlar o'rtasida kelishmovchilik, tushunmovchilik nimadan? Shariatimizni tushunmaslikdan. Bir-birlariga nisbatan o'sha yaxshilik qilishlik borasidagi payg'ambarimiz alayhissalomning sunnatlari ko'rsatmalarini tushunmaganligidan, bilmaganligidan. Agar har bir jamiyatimizda har bir inson, har bir fuqaro buni uylarida deylik, farzandlariga tushuntirish olib, dinimizni ko'rsatmalarini ko'rsatadigan, bildiradigan bo'lsa, yuqorida aytganimizdek, bizning oralarimizda faqat yaxshilik bo'ladi, faqat chiroyli ishlar bo'ladi. Xo'p, rahmat domla. Yaxshi, mana oyatlar, hadislar. Deyarli Qur'onni o'rganadigan bo'lsak, payg'ambar alayhisalomni o'zlarining hayotlaridan mana misollar ham keltirdingiz. Hadislarini, sunnatlarini o'rganadigan bo'lsak, shuni hammasini jamlab, agar chiqqanimizda aytganingizdek,
dinimiz şu insanparvarlık adamlarga yaxshilik ulaşış, yaxshilik yetkizish qo'lidan kelganicha, agar hiç qilish qo'lidan kelmasa, yomonlik qilishlikdan o'zini tejlikka chaqirganligini biz ko'ramiz-da. Aynan bir hadislarda aytadilar-ki, şu inson, har bir inson sadaqa qilish kerak deydilar, ihson qilish kerak deydilar. Qanaq qilib deb so'rasa, qayerdan qiladi desa, bir mehnat qiladi. Şu mehnatidan topgan daromadidan albatta ihson qiladi. Mehnat qilish qo'ldan kelmasa-chi? Mehnat qo'ldan kelmasa-chi desa, ihson qilib, natijada mehnat qilib bir daromad topib ihson qila olmasa desa, bir qiynalganga yordam bersin. Bu aytganingizdek, birovning yukini ko'tarib olsin, birovni og'irini yengil qilsin. Uni ham qila olmasa-chi, masalan, endi u nog'iron bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Birovga bir qo'li bilan jismonan boshqa qila olmasligi mumkin. Nima qilish kerak desa, yaxshi gapirsin. O'shani ham qila olmasa-chi deganda, hiç bo'lmasa yomonlikdan o'zini tiysin deganlarda. Ya'ni o'sha yomonlikdan o'zini tiyishligi ham qilingan yaxshilik, sadaqotni bitta ko'rinishi ekan. Biz aytdik, aytdingiz-ku, yaxshi gapirish ham sadaqa. To'g'rimi? Odamni bir ko'yiniga xursandchilik solish ham sadaqa. Ya'ni ihson qildi, sadaqa qildi degan savobga ega bo'ladi. Lekin o'shunaqa gapni gapirish qo'lidan kelmasa, hech bo'lmasa yomon gapirib birovni dilini xufton qilmasin. Agar shu o'rni kelib qolib bir yomon gapni gapirib birovni xafa qilish imkoniyati tug'ilib qolganda shundan o'zini tiysa ham sadaqa qilganlik savobini olar. Hech narsa qilmaydi aslida. Lekin o'zini tilini tiyib birovga yomon gapirib dilini og'ritishdan o'zini tiyganligi ham uni nomi amoliga sadaqa qildi yozilar ekan. Demak, har bir jamiyatdagi odamlarni mavqesi, kim qanday holatda bo'lishdan qat'iy nazar, hamma o'zini darajasida birovga bir yaxshilik qilishga dinimiz buyurgan ekan. Abduhay domla, keling endi bo'lmasam bir muayyan bir narsaga o'taylikki, mana shu yaxshilik, infoq, ihson dedik umumiy ma'noda. Lekin dinimizda farz darajasidagi, vojib darajasidagi, to'g'rimi? Qilmasa bo'lmaydigan majburiyatlik yoki ixtiyoriy nafil degan turlari ko'pdi. Mana shularni ham bir turlarini sanab o'taylik va ular qaysinisi qay darajada farz bo'ladi, kimga zimmasiga vojib bo'ladi, qaysi o'rinlarda u zimmaga tushadi. Mana bularni ham bir turlarini aytib o'tsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Haqiqatda dinimiz mehr-muruvvat, saxovat dini. Mana yuqorida domlamiz ham juda ko'plab oyat karima, ahodis namoviyalardan buni qanchalar darajada ta'kidlanganligini bayon qilib o'tdilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir hadis shariflarida marhamat qilayotlarki, "As-sahiyyu qoribun minalloh, qoribun minannas, qoribun minal janna, ba'idun minannor." Sahiy Allohga yaqin bo'ladi birinchi navbatda. Ve ikinci navbatda insonlarga yaqin bo'ladi. Çünkü sahiy odamni insonlar ham yaxshi ko'radi. Ve cennetga yaqin bo'ladi. O'sha sahiyligi tufayli, demek u cennetga dohil bo'ladi. Bu do'zaxdan yiroq bo'ladi dedilar. Aksincha baxil esa Allohdan yiroq bo'ladi. İnsonlardan yiroq bo'ladi. Baxil odamni insonlar ham suymaydi. Ve u cennetten yiroq bo'ladi. Ve Alloh saqlasin do'zaxga yaqin bo'ladi dedilar. Yani dinimiz saxovat dini. Mehr muruvvat, oliy himmatlik dini. Shuning uchun masalan Qur'oni Karimda mana juda ko'plab oyatlar kelgan, xususan shu Munofiqun surasining oxirgi oyatida Alloh taboraka va taolo marhamat qiladiki, biz sizlarga rizq qilib bergan narsalardan infoq qiling, sizlardan biringizga o'lim kelib qolishidan oldin. Fayaqula robbi laula axhortani ila ajalin qorib fa asaddaqa va kun minas solihin. Ölüm kelib qolsa nima deydi? Ey Xudo, meni ajalimni ozgina ortga surib turgin. Men sadaqa qilib, xayr ihson qilib, solihlar safidan joy olasam deydi. Va la yuakhirullohu nafsan idza jaa ajaluha. Va holanki Alloh hech bir jonni ajali kelsa ortga surmaydi deyapti. Shu oyat tafsiridan mufassirlar aytishadiki, inson jon berayotganda shu ozgina bo'lsa ham umrimni orqaga surib turgin, men sadaqa qilib olay deyapti. Namoz o'qib olay, roza tutib olay, Qur'on o'qib olay yo bir boshqa ibodatlarda aytmayapti-da, aynan sadaqani zikr qilyapti. Ya'ni qisqa fursat berilsa-yu, shu sadaqa qilib, men solihlar safidan javob olasam.
Nimaga shunaqa deydi desa aytadilarki, shu jon berayotgan odamga uni qilgan yaxshi amallarini savobi ko'rsatilar ekan. Uni namoz uchun qancha ajr berildi, ro'zasiga qancha ajr berildi, tilovat Qur'onga qancha ajr berildi, kechasi turib masalan bedor bo'lganiga qancha va qilgan sadaqotiga. Va sadaqani savobidan katta savob bo'lmasa ekan. Shuni ko'rganligi uchun ozgina muhlat berib turgan, men shu ozgina muhlatda sadaqa qilib, ya'ni ko'proq savob ololaydir ekanda. Vaholanki endi ajal kelgandan keyin bir lahza ham ortga surilmaydi. Shundan ham ko'rinib turibdiki, bu xayr ihsonni sahovati qanchalik darajada bir buyuk ekanligi. Shuning uchun Alloh taolo ba'zi sadaqotlarni farz darajasiga yuqorida o'zatgandik, ya'ni bandani zimmasiga farz darajasida qilib yuklab qo'ydiki, xuddi mana iymon, namoz, roza farz bo'lgani kabi, mana islom arkoni 5 ta bo'ladigan bo'lsa, ana shularning bittasi zakot. Ya'ni Alloh taboraka va taolo o'sha g'ani deymiz, ya'ni boy kimsalarga, ya'ni o'sha moli nisobga yetgan kimsalarga, ya'ni zakot ibodatini, moliyaviy ibodatni joriy qildi va farz qilib yukladi. Ya'ni shu darajadagi bu narsani farz deb e'tiqod qilmasa dindan chiqib qoladi Alloh taolasi. Agar qodir bo'lib turib tan oldi, lekin ado qilmasa u fosiq hisoblanadi. Ya'ni shu darajada bandani zimmasiga yuklatildi. Bundan tashqari mana bu zakot endi aytaylik mana tijoratda yoki shu tijorat mollarida molini hisobga yetgan bir yil to'lgan bo'lsa, mana 40dan birini berishlikni Alloh taolo joriy qilgan bo'lsa, shu zakot haqida nozil bo'lgan oyatlarda keladiki, ilgariga o'tgan qavmlardan bo'lgan, masalan Musa alayhissalom zamonlarida yashagan Qorunni qissasini Alloh taolo keltirgan. Asalun inna qonuna kana min qawmi Musa fabaga alayhim deb keltiradi. Ya'ni Alloh taolo oyati davomida aytadiki, va ataynahu min al-kunuz ma inna mafatihahu la tanu bil usbati ulil quwwati. Biz ya'ni Qorun Musoning qavmidan edi. Musa alayhissalomga o'sha o'zi qarindosh bo'lgan ekan Qorun. U keyinchalik ularga zulm qildi deydi. Ya'ni u o'zi kambag'al bir kishi bo'lib Musa alayhissalomga Xudoga ayting, menga bir boylik bersin deyar ekan. Ya'ni Alloh taolodan so'rasalar, Alloh taolo unga o'sha kimyo ilmini bildirdi. Shuning natijasida u miska o'sha iksir moddasini qo'shsa tilloga aylanar ekan. Shuni demak qayta ishlab tilloga aylantirib, shuni sotib, shuni natijasida katta badavlat insonga aylanib ketgan ekan. Alloh taolo aytadiki, biz unga shunday ko'p xazina berdikki, uni kalitlari butun boshli bir quvvatlik bo'lgan karvonga yuk bo'lardi deydi. Ya'ni xazinasini kalitlari bitta karvonga yuk bo'lar ekan. Shu og'irlik qilavergandan teridan kalit qildirgan deydi. Endi Alloh taolo shundan keyin Musa alayhissalomga amr qildiki, borib Qorunga ayting. Ahsin kama ahsanallohu ilayka. Alloh senga shuncha boylikni berdi. Endi sanam Alloh senga yaxshilik qilgani kabi boshqalarga yaxshilik qilgin. Ya'ni nima qilaydi o'zi? Shu 40dan birini zakot qilib berasan. 40dan birini olib chiqsa, bitta tog' bo'libdi-da endi. Keyin men shuncha narsani berib yuboramanmi? Dedi, qaytarib olib kirib qo'ydi. Aytdiki, innama utituhu ala ilmin indi. Menga buni hech kim bergan yo'q. Men o'zim mehnatim bilan, ilmim bilan, aqlim bilan ega bo'ldim. Keyin Alloh taolo aytdiki, hech olmasa 80dan birini bersin. 80dan birini hisoblasa ham bitta tog' bo'ldi. Yana olib kirib qo'ydi. Ko'zi qiymadi, baxillik qildi. Hech olmasa 100dan birini bersin. 100dan biri ham bitta tog' bo'ldi. Uni ham bermadi. Keyin Alloh taolo aytdiki, fahosafna bihi va bidarihil arz. Natijada biz avval Qorunni o'zini ham, mol dunyosini ham yerga yutkizdik. Ya'ni oldin boyligini yutgan ekan yer, ko'rib turgan ekan ko'zi bilan. Ana keyin o'zini asta-sekin yutar ekan, har kuni bir ziroqdan yutar ekan. To qiyomatgacha yutadi. Hozir ham yutyaptilar. Ya'ni Alloh taolo buni ibrat tarzida bizga keltiryaptiki, hammamiz ham aslida onadan tug'ilganimizda hech narsamiz yo'q edi. Shuncha narsani Alloh berdi. Endi shu Alloh o'zi berganidan, masalan, boylarga 40dan birini kambag'allarga zakot qilib berdi deyapti. Agar shuni bersa, Alloh taolo qolgan 39iga baraka beradi va uni ziyoda qiladi. Buni va'da qilyapti. Va o'sha zakot molga qo'rg'on bo'ladi. Endi xuddi shuningdek, mana ekinlarda zakoti bor, mana ushur deymiz. Bu 10dan birini berishlik chiqqan hosildi. Endi savol tug'iladi. Nimaga bu tijoratda 40dan bir, dehqonchilikda 10dan bir desa? Chunki tijorat uchun sarmoya kiritadi, qancha mashaqqat qiladi. Keyin u sarmoyasidan judo bo'lishlik xavfi bor. Endi bu dehqonchilikda, demak, bu tijoratdagi mashaqqatlar yo sarmoyalar yo'q.
Yani Allah Teala az yine mehnat kısa, dehkançılık, yani mülkül bölüp, nasir hasıl bölerdi. Şunun için dehkançılıkta Allah Teala üçünü, ondan birini demek farz kıyın. Bunlar demek farz bugün, sadakatlar. Ondan ki bana vacip sadakatlar var. Bana fitir sadakası deyimiz, bana Ramazan keli yaptılar. Ramazan'da bana ayet günü birilerin fitir sadakası. Bundan taşkarı bana kefaretler var. Yok ki bana şu Şeyh Fani deyimiz, kekserliği tüfeyli roze tutelme gelirler, belediğen fidyeler, yok ki sürünkeli bimarlığı, barlarına cari kılınken. Yok ki bana hac ümrede, şu ihramda sadır etilgen bazı günahlar tüfeyli, şu kefaretler, sadakatlar bana vacip kılındı. Bülent neyem zemiri de, şu yukarıda etilgen içtimai himayege muhtaç, katlemge yardım kılış. Yani şu tüfeyli Allah Teala bizi günahımızı keçiliydi, vahda kılı yaptı. Ve şu bilen kanca muhtaçlardı, eteylik hanedaniye, ursançilikliye. Eteylik mesela bana kasami kefareti deyem, Allah tebareke ve teala. Demek o şey, it'am-ı aşerati mesakini, avki sivetuhum dedi, on te miskinini, kanını tüyüzüş, ya ki kintirişli, de cari kıyı. Şimdi kim şünge kadir bulmasa, kim üç gün uzat tutsun diye. Mesela. Demek on te miskinini tüyüzüş ki kadir mi, o üç gün uzat tutken bile kefareti utmuyordu. Kaçan bunga qodir bo'lmasa, keyin ro'zani joriy qilyapti. Masala. Yoki shu 10 ta miskinni pulini bitta miskinga berib qo'ysa o'tmaydi deydilar. Ya'ni batta murod o'sha 10 ta miskinni xonadoniga xursandchilik ulash, ularni holidan xabar olish. Shunga o'xshagan, demak, bu o'sha sadaqotlarni joriy qilinishi ham yuqorida aytgandek, o'sha himoyaga muhtoj bo'lgan shaxslarni holidan xabar olish. Mana dinimizde bir narsa muhim ekan ki ustoz. O'sha ihsonlarning turi ko'p, lekin bularni kimga berilishi asosan. Alloh taboraka va taolo Baqara surasida marhamat qilib, yas'alunaka maza yunfiqun. Sizdan nima ihson qilaylik deb so'rashadi. Ya'ni sahobalar so'rashgan ekanda, pul ihson qilsa yaxshimi yo mahsulotni o'zidan, masalan, dehqonchilik qilgan bo'lsa, o'sha dehqonchilik mahsulotidan berganim yaxshimi yoki men savdogar bo'lsam kiyim keçeyi satayken bulsam, o şey kiyim keçeyimden bersem ben bulur adımı. Yok ki satıp pülünü verişim kereyime diyen mezmunda soruşken de Allah Teala ayet nazil kıldı ki قُلْ مَا أَنْفَقْتُمْ اِنْ خَيْرٍ فَلِلْوَالِدَيْنِ وَالْاَقْرَبِينَ وَالْيَتَامَ وَالْمَسَاكِينَ Yani nime ihsan kısızam, yakşısını kılın. Yakşıdan murad, yani iki de manası var iken birincisi halal bulsun, ikincisi yakşısını. Yani o zizgeni mene rava görseniz, o şey o zizge rava görgen, sıfatlisini ihsan kılın. Hele ki müddeti utken, ya bir qop ketgan, sotilmay, shunaqa eskisini emas, balki o'sha eng yaxshisini ihson qiling. Birinchi navbatda ota-onaga, qarindoshlarga, yetimlarga, miskinlarga. Ular nima ihson qilaylik deb so'radi. Vaholanki Alloh taolo kimga ihson qilishlikni bayon qildi. Nima uchun desa, mufassirlar aytadilarki, nima ihson qilish muhim emas, kimga ihson qilinishi muhim. Ya'ni joyi muhim. Ana shuning uchun mana kitoblarimizda alohida o'sha masrifuz zakot deb o'sha zakot, ushur yoki fidya shunga o'xshagan sadaqotlarni kimga berilishi haqida alohida bob yozildi. Toki noo'rin joyga ketib qolmasin. Ya'ni bugungi kunda biz masalan mana to'ylar qilamiz, yoki boshqa marakalar qilamiz, yoki molimizni qo'limizdan kelgancha infoq ehson qilamiz. Lekin ko'p holatlarda joyiga bormaydi shu narsalar. Shuning uchun dinimizda kimga berilishligi muhim sanalar. Ana shuning uchun o'sha Tavba surasining 60-oyatida Alloh taolo marhamat qildiki, asalla innamas sadaqatu lil fuqaroi wal masakin wal amilina alayha wal muallafat qulubuhum. Oyati nozil bo'lgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shu oyat nozil bo'lganda aytgan ekanlarki, sahobalarga Alloh taolo farz sadaqotlarni, vojib sadaqotlarni kimga berishlikni biror payg'ambar yoki boshqasiga ham topshirmadi. Bevosita o'zi bosh bo'ldi. Ya'ni farz vojib sadaqotlarni kimga berilishligini Alloh o'zi bayon qilib berdi. Endi shu yerda bir hikmat borki, ustoz, Alloh taolo e'tibor bersa aytibdiki, albatta shu farz vojib sadaqalarni birinchi navbatda faqirlarga berilsin. Endi faqir kim? Mallahu molun duna nisob. Boyligi bor, nisobga yetmaydi. Zakot nisobiga qodir bo'lmagan odam faqir. Undan keyin miskinni zikr qilyapti. Endi miskin kim? Mallosha alahu, ishtimasi yo'q. Endi o'z-o'zidan bir o'rinli savol, haqli savol tug'iladiki, nimaga miskin deb muqaddam qilmayapti? Miskin hech narsasi yo'q u. Faqir endi boyligi bor. Nisobga qodir bo'lmasa ham,
boyligi bordi uni. U o'zini o'zi eplayapti. Lekin nimaga faqirni birinchi keltirdi dedi. Desa, qarang, shu yerda ham bir nozik bir hikmat bor ekanki, o'sha faqir odam zakot nisobiga qodir emas, lekin u qanaqadir bir tadbirkorlik faoliyati bilan yo tijorat bilan yo ishlab chiqarish bilan shug'ullanmoqchi, qo'lida sarmoya yetmayapti. Endi biz shunga yordam qilsak, o'sha tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanadigan bo'lsa, keyingi yil u ham zakot beradi. Hali bir gap bor-ku, agar bir odamga baliq tutib bersang, har kun tutib berishing kerak. Agar baliq tutishni o'rgatib qo'ysang, bir marta o'rgatasan, keyin o'zi tutaveradi. Ya'ni boqimandalikni oldini olish. Boqimandalikdan qaytarilyaptiki, ya'ni o'sha miskin endi boqimandada u. Ishtimasi yo'q. Bersang yeyman, ursang o'laman deb yotibdi u. Shu boqimanda bo'lib qolgan. Faqir bo'lsa o'zini eplayapti. Lekin yana ham bir rivojlantirib, 4-5 ta odamni ishli qilib, shunaqa qilay desa, endi sarmoyasi kamlik qilyapti. Shuning uchun biz unga zakot bersak, hali biz bergan zakot bilan u yangi bir tadbirkorlik faoliyatini yo ishlab chiqarishni yo'lga qo'yadi, uni rivojlantirib, kelgusida u ham zakot beradigan bo'ladi. Ya'ni jamiyatda bitta zakotchi boy ko'payadi. Qarang, ishchi o'rin ko'payadi. Endi shu yerda, demak, birinchi navbatda shuning uchun faqirni birinchi keltirdi. Undan keyin mana miskinlar va zakot yig'uvchilar, ya'ni ilgarigi davrlarda mana payg'ambarimiz omili sadaqalari, zakot yig'uvchi sahobalari bo'lgan, payg'ambarimiz yuborganlar, boylardan yig'ib kelib, to'plab bergan va payg'ambarimiz uni o'zlari o'z o'rniga muhtojlarga, yetim yesirlarga taqsim qilgan. Bugungi kunda bu ishni mana vaqf fondi bajaryapti. Mana vaqf fondini o'sha zakot, fidya, ushur yoki fitr sadaqasiga mo'ljallangan hisob raqamlari bor. Bu hamma musulmon mamlakatlarida bor. Shunga masalan boylar o'zlarini zakotlarini, fidyalarini, fitr sadaqotlari bo'lsin, ushur bo'lsin yoki nazr bo'lsin, kafforat bo'lsin o'tkazsalar, u vakil sifatida o'sha muhtojlarga, jamiyatda ijtimoiy himoyaga muhtoj shaxslarga o'rniga yetkazadi. Demak, shunaqa qilib Alloh taboraka va taolo zakot o'rinlarini, o'sha fidya o'rinlarini, ushur o'rinlarini bizga nima qildi? Bayon qilib berdiki, ya'ni nima ihson qilinishi emas, kimga ihson qilinishi muhim. Ya'ni nima bo'lganda ham o'sha ihson joyiga borsin. Haqiqiy o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj deyapmiz. Ana shu ijtimoiy himoyaga muhtoj qilgan. Ya'ni bu narsalarni zamirida yuqorida ustoz o'zi ta'kidlab o'tganingizdek bir narsa yotadiki, jabrul xavotir deylar ekan bu narsani. Ya'ni singan o'ksik qalblarga malham bo'lish. Ya'ni bu dinimizning eng buyuk ko'rsatmalaridan ekanda, biz o'sha arzimagan moddiy yordamimiz bilan yoki hali aytganingizdek jismoniy yordamimiz bilan o'sha yuki og'ir odamni yukini ko'tarish bersak, yo bir ko'zi ojiz odamni yetalab yo'ldan o'tkazib qo'ysak, yo bir hojatmandni ehtiyojini chiqaradigan bo'lsak, shu ishimiz bilan biz uni o'ksik qalbiga malham bo'ldik. Payg'ambarimizni odatlari shunaqa edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ana Hudaybiya sulhi bo'lgan yili Makka mukarramadan qaytayotganlarida bilamiz, o'sha vafot bo'lgan amakilari Hamza roziyallohu anhu ni Fatima degan qizlari Makkada qolib ketgan bo'ladi. Payg'ambarimizga ergashib, "Bobo, meni olib keting, chunki men yetimman, hech kimim yo'q, meni boquvchim yo'q" deydi. Shunda Ali ibn Abi Talib, Zayd ibn Horisa va Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhumlar talashgan ekan. Ya'ni yo Rasululloh, bu yatimani bizga bering. Chunki bilamiz, ana va kafirul yatim fil jannati hokazo, payg'ambarimiz men va yetimni kafolatiga olgan jannatda mana shunday deb ikkita barmoqlariga ishora qilganlar. Shu darajaga noil bo'lish uchun birinchidan. Ikkinchidan bu o'sha Fatima Hazrat Hamzani qizlari bularga begona emas. Jiyan bo'lganligi uchun bular talashib qolishgan ekan. Shunda Hazrat Ali aytgan ekanlarki, menga bering, sababi bu amakim Hamzani qizi va meni jiyanim. Menga begona emas. Shuning uchun men o'zim qiz qilib katta qilaman. Ja'far aytgan ekanlarki, bu amakimning qizi va meni xotinim bunga xola. Shuning uchun men buni qiz qilib olay. Men haqliman. Zayd aytgan ekanlarki, bu ikkovlariga amaki bo'lsa, Hamza menga aka edilar. Chunki payg'ambarimiz aka-uka tutinadigan Zayd bilan. Zayd ibn Horisa bilan. Meni akamning qizi bu. Bevosita meni jiyanim. Shuning uchun menga bering. Men haqliman. Endi payg'ambarimizni chiqargan hukmlarini qarang. Aytgan ekanlarki, Fatimani men Ja'farga beraman. Nimaga deb turib, Ja'farning xotini bunga xola. Al xolatu bi manzilatil umm. Xola onani o'rnida.
Şu hadis o şeyde aytilgan ekan. Barro ibn Ozibdan roziyallohu anhu rivoyat qilinadi. Ya'ni xola ona o'rnida dedilar-da. Endi ikki sahobani ham qalbi o'ksimasin deb Hazrat Aliga aytdilar-ki, "Ama tarzo, antakuna anta minni va ana minka." Sen mendan ve ben senden mi? Çünkü razı mı mıysam dediler. Hazreti Ali, ya Resulallah, ben razı mı dediler. Bu mesele, ne demeseler hem, onlar hafemez. Lakin köyünün kötü arış için. Zeyd ibn Harise'ye, ente Mevlana ve Ahuna. Sen bizi hem azat giyen kulumuzsan. Çünkü o kişi kulu giyen, Peygamberimizi azat giyelim. Ve bizim biraderimizsan. Demek ki şunları neyem? O şey köyünün kötü arıp giyiyordular. Ya ki ikinci bir misal da asik. O'sha dinni payg'ambarimizni ashaddiy düşmanları Abu Jahlni o'g'li Ikrima. Fath Makka'dan keyin qochib ketadi Yamanga. Xotini Ummu Hakim kirib payg'ambarimizdan omonlik so'raydi eriga. Payg'ambarimiz omonlik beradilar. Borib Yamandan erini qaytarib olib kelyapti. Men Rasulullohdan omonlik so'radim. Shunda payg'ambarimiz vahiy yo'li bilan bildilar Ikrimani kelayotganini. Sahobalarga aytayaptilarki, qarang. Ya dukhulu alaykum Ikrima ibn Abi Jahl. فلا تسبوا عنده اباه فان سب الميت يؤذي الحي حاضر اكرمه ابو جهل ده اولي keladi oldilaringa aslo yonida otasi abu jahlni haqorat qilib yurmanglar qalbiga azob berib beradi qarang hali islomni qabul qilgan yo'q islomni qabul qilmoqchi bo'lib kelyapti payg'ambarimizni islomni eng ashaddiy dushmani bo'lgan abu jahlni o'g'li qarang o'zi ham qancha adovatlar qilgan azorlar yetkizgan shunday inson endi keçirim sorab, kelyapsa, Peygamberimizga Xudo bildirdi de onu, İslam'ı kabul qilish uchun kelayotgan. Sahobalarga aytayaptilarki, bunu hazır kelgan paytda otasini yomon gap gapirib, zikir qilib, bunga azob berib qo'ymanglar qarang. Peygamberimiz shunchalik darajada, ya'ni birovni qalbini ehtiyot qilgan ekanlar-da, qalblariga malham bo'lgan ekanlar. Demak, bu moddiy yordamlar, o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamga qo'ldan kelgancha ma'naviy yordam berishlikdan asl maqsadi dinimizda o'sha o'ksik qalblarga malham bo'lishdi. Alloh taolo hammamizga o'zi amal qilishlikka tavfiq bersin. Abdulloh domla rahmat, haqiqatan ham qarang, hozir mana fikrda endi mana bu domlamiz oyat hadislardan infoq, ihson mana o'zingiz ham o'qidingiz, to'g'rimi? Baqara surasini boshidan boshlasak ham الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون boshladi. Eng Xudo maqtagan taqvodor shu Qur'onni nozil qilinishligiga mustahiq bo'lgan zotlarni sanaganda bir sifatlari Alloh bergan rizqdan biz bergan rizqdan infoq ihson qiladilar deya. Bu infoq ihsonni mana aytdingiz. Farz, vojib, har xil kafforat bor, nazr bor, boshqalari bor. İkinci tamamı yine de oşa infak ihsanlarının kani kimlerge ekelliğini Allah-u Teala'nın uzu kursatı veri yaptı. Mesela oraylarda miskin degeni var, bir taife, fakir degeni var, onu bitti de böylemeyler. Bunu halı münde, bunu kim münde? Anta karzlar var, anta bir işsiz var, anta bir yana bir yolda kop gitken, çolda kop gitken var, misal için ayeti yaptı de, hem mesela bir mabir ayeti veri yaptı de. İkilesini, taifeni Allah-u Teala yine deyip faraz kısak uçuraştırıp koyuyordu. Peygamber aleyhisselam misalları da. Peygamber aleyhisselam uzunu, üyünü, vatanını, bar, mal, mülkünü taşap din için Medine'yi koşup borgerlerini kollap kuvvetleş için şimdi üysüz, boşpanasız dese fakat Resulullah geri geçip geldi, Xudo deyip geldi. O masam uzunu yüzü de bayıydı. Suhayb Rumi ne dedi Mekke müşrikleri? Men ketaman Muhammadning ortidan iymon keldim desa, "Ha, o'zi kecha Yamandan kelgan endi quruq qo'l bilan kambag'al deding. Bizni endi oramizga qo'shilib, tijorat qilib, yoqa yurib, yoqa yurib mol to'plagandan keyin endi ketyapsanmi?" desa, "Nima qilib beray?" dedi. O'shani tashlab ketasangiz, olinglar dedi. "Kerak bo'lsa aytaman joyini, falon joyda turibdi hammasi. Borib olinglar, menga kerak emas." deb qarang, shunaqa o'sha Makkadagi eng katta boylardan bo'lgan odam shu kerak bo'lsa tashlanglar dedi, qop quruq qo'l bilan hech vaqosi chiqib ketdi. Bunaqalar qancha bordi, to'g'rimi? Ana payg'ambar alayhisalom Madinadagilarga ansor nima uchun ansor? Alloh taolo ansor dedi. Qarang, hozir mavzuimizga qarab, Madina ahli ijtimoiy himoya, o'sha muhtoj, kambag'al odamlarni qo'llab-quvvatlashda shu jihat bilan hali tanilganligi uchun Alloh taolo ularni birinchidan ansor dedi. Ansoriylar, ya'ni yordam beruvchilar dedi. Qo'llab-quvvatlovchilar dedi.
İkinci manada aynen haligi oyat keladiku ve yufiruna ala anfusihim ve law kan. Mana bularni bitta misolini Alloh taolo ko'rsatdi. Bir kambag'al xuddi haligi aytganimizdek charchab hiç vaqosi yo'q keluvdi. Rasululloh aytdilarki, mana shuni kim mehmon qiladi bugun dedilar. Madina ahliga aytyaptilar-da. Kim mehmon qiladi dedilar. Hamma jim turdi. İçlerinden bittesi indi bu Resulullah'ın etleri indi, Resulullah'ın mihmanları indi. Ben mihman kısam Resulullah'ın mihmanını mihman kılaman digen buldu. O hala ki uzun unakacı mihman kıladı, yok ahval demez. Lekin Resulullah'ın hali ki hani kim kıladı degenlerden utalmadı dedi, ben kılaman dedi. Ergesi de uygu ap gitti. Uygu ap kırıp, uygu otkız kendindeki çekin, hatıniye varıp etti. Ben bir adam bile geldim, Resulullah şuna kim mihman kıladı bu gece durdular. Ben de gapiribordim, lekin xotin nima bor desa, xotin aytdiki, bolalarni yediğim ovqatdan boshqa narsa yo'q. O'zimizga ham yo'q. Hoz bolalarga pishiramiz, bolalar yeydi, shu bilan qorni to'q bugungi ertangi kunga narsa yo'q desa, bolalaringni tez uxlat. Alalaginda uxlatgin. Deb o'sha bolalarga atagan ovqatni olib kelgan ekanamizga-da, shu ovqat o'zi bir kishi to'yadigan ovqat. Qo'lni cho'zgan paytida sen bilmasdan shu shahamni o'chirib qo'ygin. Qorong'ida yoqolmay o'tirgin. Ben senga hali mehmonga oling oling deb turaman-u, qo'limni cho'zib hech narsa olmayman-u, mehmon yeb qorni to'yib olsin. Xotin ham haligi ko'ndini bolalarni uxlatdi-da, bitta tovoqdagi ovqatni qilib, qani mehmon oling endi buni birgalashib yeymiz deb, endi qo'lini cho'zdi, bir nima qilib chiroqni o'chirib qo'ydi. Ya qarang, shu palaga chiroq o'chdi. Oling, olavering deb oling deb turibdi, qo'lini cho'zmaydi. Haligi mehmon bobdan yeb, to'yib yonida o'sha yerda yotib uxladi-da. Ertasiga tong otib mehmonni yetaklab Rasululloh huzurlariga borsa, Rasululloh kulib kutib oldilar. Alloh taolo xabar berib qo'ygan edi. Qur'onning oyati tushib haligiga. Taq kuldilar-da, "Ya sani dedilar kechqurun xotining bilan qilgan ishing Xudoga yoqib ketdi sanlar." Sani kechqurun qilgan ishingdan Xudo rosa xursand bo'ldi, oyat tushirdi. Bu ansorlar shunaqaki, o'zi muhtoj bo'lib turgan, o'ziga ehtiyoj bo'lib turgan paytida o'zidan ko'ra muhtojroqni undan ustun ko'radi deb Alloh taolo salom. Bitta o'sha odamni qilgan fe'li butun Madinadagi ansorlarga Alloh taolo bahosi bo'ldi-da. Bejizga bo'lmagan edi. Ana shu ansorlar hozirgi aytganimizdek uysiz, joysiz, boshqasiz bo'lganlarning hammasini ta'minladi. Lekin yana bitta tomoniga qarashimiz kerakki, haligi kelganlar odamlar Makka'dan kelganlar hammasi muhtoj, kambag'al, birovni berganiga qarab turadigan emas edi. Haligi aytganimizdek qo'lidan ish keladigan udda biron, tadbirkor, tijoratchi, hunarmandlar bor edi. Ular keldida aytdiki, hatto Abdurahmon ibn Af aytdiki, haligi unga biriktirib qo'ydilar-ku birodar qilib. Birodar qilib bo'lgan ansorlar, sen bunga o'kasan, sen bunga o'kasan, uyingdan joy ber, molingdan ber deganda Abdurahmon ibn Afga birodarlari, yuring sizga men uyimdan bir joyini beraman, molimdan bir narsani beraman. Hattoki meni bola chaqani xotin tashab kelibsiz, men bir ayolim bor, uni qilaman, olasi xolagan desa, hech narsa kerak emas. Menga Madinadagi bozorni ko'rsatgin dedilar. Menga ish ko'rsat dedilar. İş o'rnini ko'rsat dedilar. Boshqa sahobalar ham xuddi shunaqalari bo'ldi. Hammasi kelib, men vatanimdan kelib bu yerda bir muhtojman demadi, hammasini o'ziga yarasha iqtidori bor edi. Ana unga Madina ahli birga ish ko'rsatdi, birga bozor ko'rsatdi, birga hamkorlik qildida. Haliglar yana o'sha boyib ketdi. Eng endi Madinani boyga aylanib ketdilar. Makkani boylari kelib o'sha udda biroq. Ya'ni aytilmoqchiki, ayni shu misolda ham ko'ryapmizki, dinimizda o'sha kimga pul kerak, kimgadir ilm kerak, kimgadir bir ko'mak kerak, kimgadir bir yo'llantirib olsak bo'ldi. Mana shundan aytmoqchimanki, demak bu ham infoq ihson qiluvchi bilan muhtoj odamni bir-biriga tanishtirib qo'ydi. Ko'rsatib qo'ydi, tanishtirib qo'ydi-da, ana endi bular bir-birini halidaka jamiyatda aytganingizdek, o'rtadagi eng maqsad nima? Maqsad birlikda. Mana endi Ziyoddin domla suhbatimizni demak endi hozirgi o'zimizni jamiyatimizda mana kambag'allar, yoki nogironligi borlar, muhtojlar, ayollar, yoshlar daftari deb demak turli tabaqalarni aniqlanyapti hozir. Ayniqsa mana kuni kecha muhtaram yurtboshimiz ijtimoiy himoya
tizimini yana ham takomillashtirish borasida katta bir yig'ilish o'tkazildi. E'tibor bergan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, endi biz yangicha ishlaylik. Bu oborib bitta oilada bir 3 ta farzandi bilan kambag'al bo'lsa, hammasiga bir ta'minot qilishmas, endi o'sha 3 ta farzandni o'zidan kelib chiqaylik. Nogironi bo'lsa, agar davolanishga muhtoj bo'lsa, davolaylik. Agar u bir o'qishga kira olmayotgan bo'lsa, uni qo'llab-quvvatlab o'qishga yo'naltiraylik. Ha? Yoki bir nima deydi, nogironligi bo'lib asli aqlan sog'lom, to'g'rimi? Biror bir o'tirib ishlashlikka, boshqa qilishga qobiliyati bo'lsa, o'qitaylik. Endi manzilli, hammasini ichidan o'rganib, qaysi biri qaysi darajada, qaysi yo'nalishda? Kimdir moddiy yordamga muhtoj, kimdir ma'naviy yordamga muhtoj, kimdir kasb beraylik, kimgadir ilm beraylik, kimnidir yana nima bilandir qurollantiraylik, toki borib-borib o'zini o'zi ta'minlab ketish imkoniyati yaratilsin. Chunki doimo faqat o'sha qo'liga berib boqmanda qilib qo'ysam yaxshi emasdi. Shu ma'noda mana siz ham ko'p yillar o'sha vaqf xayriya jamoat fondida ishladingiz, mahallaga kirdingiz, mana shunaqa yordamga muhtoj bo'lgan, ehtiyojmand kishilar bilan holdan, demak, ogohsizki, keling shu ma'noda mana hozirgi paytda shu muhtoj shaxslar deymiz, nogironligi bor shaxslar har tomonlarda qo'llab-quvvatlash borasidagi olib borilayotgan islohotlardan bir, mahallalarda olib borilayotgan ishlar borasida, ayniqsa mana kechagi aytganimizdek shu soha ijtimoiy himoya, qo'llab-quvvatlash, shunga muhtojlarni borasidagi ishlarni yangi-yangi bir ko'rinishlari borasida qanday ishlar, demak, amalga olib borilishligi maqsadga muvofiq. Ayniqsa yana qaytamizki, dinimiz mana shunaqa yo'nalishlarda, mana hozir aytganimizdek, o'sha ansorlarni, to'g'rimi? Masal misolda desak, yoki bo'lmasa mana payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'zlarini qarang. Bir ko'zi amo bo'lgan, ko'zi ojiz bo'lgan. Abdulloh ibn Umm Maktum. Bir ko'zi ojiz odamida. Biz tilimizda aytganda bir nogiron odam, lekin payg'ambar alayhisolam shuni jamiyatdan ajratib qo'ymadilar-da, aksincha shu odamni butun Madina ahliga muazzin qilib qo'ydilar. Shu namoz azo etmasa namoz o'qilmaydi go'yoki. Ya'ni bu odamni ma'naviy qo'llab-quvvatlash. Unga mol bermadilar, pul bermadilar, balki san dedilar, bizga azon aytib turgan. O'zi ko'zi ko'rmaydi. Uni tong otganligini biyodigilar aytadi, Abdulloh, tong otdi, azoningni ayt deydi. Lekin o'sha odam odamlarni namoziga azon etib chaqirganligidan o'zi ruhlanib. Ana payg'ambar alayhisolamni shunaqa bir haligi zaif, nochor odamlarni qo'llab, yoki bo'lmasa ahli suffa deymiz. Shunday payg'ambar alayhisolatu vasallam masjidlarida, hujralarining orqasida hozir ham turibdi o'sha suffa. Biz tilimizda aytgan suffa deymiz. Butun Madinadagi kambag'al, bir miri yo'q, uyi yo'q, kiyimi yo'q odamlar shu yerda to'planishardi. Payg'ambar alayhisolamga kelgan bir sadaqot bo'lsa, olib chiqib berdilar. To'g'rimi? Yo biror bir anaqa bo'lsa, shularga birinchi navbatda ilinardilar-da. Lekin u odamlar yo bir nogiron, yo boshqa emas edi. Ya'ni vaqtincha shular ehtiyojman bo'lganligi uchun shu yerda turdi, lekin ularni orasi biz tarixda bilamizki, kerak bo'lsa hokimlar chiqdi biz tilimizda aytganda. Abu Hurayra ham o'shalarning orasida edi. Vaqti kelib Madinani hokimiga aylandilar. Boshqa-boshqa sahobalarni keyingi xalifalar uzoq-uzoq o'lkalarga elchi qilib jo'natdi. Ya'ni shunaqa iqtidorligi bor edi ularni. Ilm, zakovat, farosat, muomalat borasida. Lekin qaysidir ma'noda qo'li kalta bo'lganligi uchun vaqtincha shu yerda o'tirgan edilar. Bunaqa misollarni biz ko'rishimiz mumkin-da. Demak, faqatgina moddiyot bilan emas, balki uni ma'naviy boshqa-boshqa tomondan qo'llab-quvvatlashlik ham zarur va bu ham bir ijtimoiy himoyani bir ko'rinishi ekan. Mana shu borasida ham o'zingizning fikrlaringizni bayon qilsangiz. To'g'ri aytasiz, bugungi kunda mahallalarda ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan fuqarolarga ko'pdan-ko'p davlatimiz tomonidan e'tibor berilyapti. Masalan, mahallalarda ayollar va yoshlar daftarini shakllantirilishi yoki ijtimoiy himoya milliy agentligi va uni hududlardagi boshqarmalari hamda inson ijtimoiy xizmatlar markazi ish boshlashligi va albatta fikrimizni dalili bo'la oladi. Ko'pdan ko'p fuqarolarni, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash, aytganingizdek, ularni ish bilan joylashtirish yoki ishga yaramaydigan, umuman salohiyati bo'lmasa moddiy ko'mak ko'rsatish, agar qaysidir ma'noda ilm olishlik yoki bir tadbirkorlik qilishlik
Shunga o'xshagan ish bilan shug'ullansa, eplab keta oladigan darajadagi unda iqtidor, qobiliyat bo'ladigan bo'lsa, mana shu qobiliyatga qarab bir yo'llanma berishlik bugun shu borada katta ishlar qilinyapti. Undan tashqari mehr-saxovat kuni deb haftaning har juma kunini mehr-saxovat kuni deb davlat organlari yoki bo'lmasa boshqa tashkilotlar tomonidan ehtiyojmand insonlarning hollaridan xabar olishligi, davlat organlari yoki bo'lmasa boshqa tashkilotlar tomonidan fuqarolarni hollaridan xabar olishligi, eksonlar boshqa tadbirlar uyushtirilishi ham mana shu fikrimiz yorqin dalili bo'la oladi. Lekin mana kuni kecha hurmatli prezidentimiz tomonidan o'tkazilgan yig'ilishda ko'rilgan masala ham juda ham bir endi bu ishlarni yana ham takomillashtirish. Endi har bir oila, har bir fuqaroni ichiga kirish, oilasiga kirish va kimda nima muammo, kamchiliklar bor. Shu muammo, kamchiliklarga qarab shu muammolarni hal qilish. Deylik, ba'zi inson bo'lishi mumkin, bemor, nogiron yoki qiling. Uni deylik bir harakat qilishga imkoniyati yo'q, ammo aqli uni fikr doirasi keng. Unga masalan ozgina qo'llab-quvvatlab yuboriladigan bo'lsa, deylik, o'quv kontraktlarini to'lab bo'ladimi, to'lash orqali bo'ladimi yoki bir ilmiy izlanishga qanaqadir sharoitlar, imkoniyatlar yaratiladigan bo'lsa, undan ko'p jamiyatimiz uchun foyda olishlik mumkin. Qolaversa, o'zi ham ruhan ko'tariladi, ruhiyati ko'tariladi. Chunki unga e'tibor berilyapti, qo'llab-quvvatlanyapti. Uning ham maqsadi bor-da endi. Deylik, bir ilmiy ishlar qilish maqsadi bordir, kitob yozish masalan maqsadi bordir, qanaqadir unvon olish maqsadi bordir, jamiyatga deylik fuqarolarimizga manfaat yetkazish maqsadlari bor, lekin unda imkoniyat cheklangan. Mana yuqorida aytilganidek, ularga mana shu tomondan qo'llab-quvvatlab, demak ularga ta'lim olish masalalariga e'tibor berilsa yoki bo'lmasa boshqa bir nogironligi bor insonlar ki ham o'zini sharoitidan kelib chiqib qo'llab-quvvatlanadigan bo'lsa, bu endi yuqori natija, va katta va yaxshi bir natijalarga olib kelishligi mumkin. Shu yerda yana bitta narsani men hozir qo'shimcha qilmoqchiman. Bizda endi bunday mana mahallalarimizda yoki tanish bilishlarning orasida kuzatamizda o'sha bir nogironligi bo'lgan odamlar, qandaydir bir jismonan nosog'lom bo'lgan odamlarda boshqa odamlardan o'zini tortish holati bor, iymanish, o'zini qandaydir noqulay his qiladi. To'g'rimi? Sababi bu yodgilar ham qandaydir o'shalarni o'zining doirasiga tortmaganligidan bo'lsa kerak-da. Aslida o'shunaqa bo'lmaslik kerak. Balki o'shunaqa nogiron, ojiz, mana shunaqa bir jismonan nosog'lom bo'lgan odamlarni ko'ynini ko'tarish ham shularni bir himoya qilish bir ko'rinishi. Faqat biz birovni moddiy tomon bilan ta'minlab uni birinchidan eplolmaymiz. Faqat bir ta'minot aytiladi-ku, faqat pul, mol bilan sen hammani ko'yinni ololmaysan deymiz-ku. Bunaqalarga ruhiy bir madad kerak. Chunki mana hadislarni ko'p ko'rganmiz, payg'ambar alayhisolatu vassalom o'zlari aytadilar: "Ubg'uni fil du'afa", mana ichingizdagi eng zaiflarni orasidan qidiringlar deganlar. Hatto bu hadisni boshqacha talqin qilib, menga o'shnaqalarni top beringlar deganlar payg'ambar alayhisolam. Chunki sizlarni aksariyat omadinglarning kelishligi, rizqinglarni ko'p bo'lishligi shular sababidan bilib qo'yinglar dedilar. Ya'ni jamiyatimizda mana shunaqa bir jismonan zaif, nogiron yoki qaysir ma'noda bir ojiz kishilarni bo'lishligi bu jamiyatga biz bilmagan holatda Alloh taolaning bir rahmati kelishligi sabab bo'ladi. Mana shu narsalarni biz ularni o'ziga etsak. Siz bu holatingizdan hech shikoyat qilmang, o'kinmang. Alloh taolo balki siz tufayli davlatimizni qaddini tutib turgandir. Ko'p ishlarni amalga oshirishligi, turli tuman ofatlardan yurtimizni palohida saqlayotganligi, turli tuman, demak, balolardan bu samoviy arozi, turli ofat kulfatlardan himoya qilayotganligi balki sizlar tufaylisizdir. Chunki ular ich-ichidan Xudoga yaqin odamlarda, dil-dilidan Xudoga yaqin, doim Xudo bilan dilidan gaplashadigan odam. Hech bo'lmasa atrofga qarab, "Ey Xudo taolo, menga shunaqa holat beribsan, men ham qo'lim yoki oyog'im yoki boshqa bo'lganda bunday yurardim" deb ichidan Xudo bilan gaplashib turganini Alloh taolo unutmaydi-da. O'shalar tufayli ham
cemiyetke biz bilmegen halette kub yaşlılar gelişi mümkün. Çünkü Resulullah bilmeyizler ki belki rızkiler, sizlere geliyetken ahmetler, muvaffakiyetler şunlar arkayı buluşu mümkün deyişlerden sebep biz onlara itibar veriş bilen bir katarda onların özgüye mi şu neyseni yetkisek. Bayideki okunuşu kurtarırlar. Aksinçe hemen cemiyet için kereyi odamayken ben. Cemiyetiyle bana kadırlarken deyse ruhen kurtarışını uziyem onge cüda katta bir devlet bergen bilen beraber onunla afzal bulandı. Bana şu tamallarını yem demek haligi etkenimizde o şey cöyge kırıp barıp kuriler kim nemege muhtaç degen de belki o başka tamallarının dersinden muhtaç mestur. Belki ruhen onge bir medet buluşu muhtaç. Bana şu derecede demek biz haligi itibar her bir şahsını özünü haletinden keyip çıkıp durup umumi halette yemez. Bu aile şunu diye aile yemez. Bu ailenin içi de kançalık bir. Ertege bu cemiyet için kereye bugün bir şahs yetilip çıkışı mümkün. Oğuldur, kızdır. Doğru mu? Az günü onu bir uzige aynen kereye bugün itibarını biz anıgılayıp alıp bir olsak, belki o ertege şu cemiyetimiz için cüteyen bir kereye bulsa bir üstün boladigan, tayanç boladigan insan buluşu mümkün degen maksadlar da o şey ictimai himaye meselesi kayta kayta kurtarılı yaptı. Elbette bu mavzu cüdeyem keng. Bu mavzunu hem daimi kun tertibideki mavzu etkenizdik. Ramazan kese yine şu mavzu kurtarıladı. Ramazan çıksa yine şu mavzu kurtarıladı. Daimi bu hayatımızdaki o şey bayağı etkenimizdik. İnfak, ihsan, kılıvçı, ha? Hayru sahavat kılıp Allah-u Teala'dan bir sevaplar ümit kılıvçı kişiler bilen bana bunge muhtaç bugün adamların ortasındaki daimi münasebet haliki uzluksuz bo'ladigan münasebet iken ki demek bu narsa kun tertibiden düşmeydi. Bugünkü demek mavzumuz şunge bağışlangan edi. Sizlerine teşrifler için minnettarlığı bildiremiz. Yaxşı bir yerdeki bir sohbetler bilen inşallah bu korsatuğumuz muhlislere bahraman bo'lishni umid qilamiz. Alloh taolo olib borayotgan ishlarda o'zi madadkor bo'lsin. Doim qo'llab-quvvatlasin, xizmatingizga ulkan ajr bersin. Yana bir karra sizlarga tashakkur, rahmat. Rahmat. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan ma'rifiy suhbatlar turkumidan berilayotgan ko'rsatuvimizni ushbu soni ham nihoyasiga yetdi. O'ylaymizki, mana ahli ilm ulamolarimiz bugungi mavzuni yetarlicha yoritib berdilar. Alloh taolo barchamizni bu suhbatdan olgan mana shu ta'limotimizni, bilganlarimizni hayotimizga tatbiq qilib borishligimizga o'zi muvaffaq aylasin. Keyingi ko'rsatuvlarda yana sizlar bilan diydorlashguncha xayrlashib qolamiz. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.